Majburi ijro hujjati ijrosini ta'minlash maqsadida fuqaro uyiga borgan xodimlarga kutilmaganda qarzdorning akasi oshxona pichog'i bilan tashlanib, ularga tan jarohati yetkazishga urindi. Buxoro shahrida yashovchi qarzdor ota sobiq turmush o'rtoqlari foydasiga 2 nafar voyaga yetmagan farzandlari moddiy ta'minoti uchun aliment to'lashdan bo'yin tovlab voyaga yetmagan farzandlarga aliment to'lovlarini to'lamasdan kelgan. Byuro organlaridan yashiringanligi sababli unga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Shu sabab qarzdorning yashash manziliga borgan MIB xodimlarini qarzdorning akasi g'ayriqonuniy holda kutib oldi. Aka, qimang maqlobsiz chiqmi? Qidiruv harakatlariga ko'p ravishda to'sqinlik qildi va bizani sog'lig'imizga tan jarohati yetkazish maqsadida shu pichoq bilan kelib o'zini noqonuniy harakatlarini davom ettirdi. Bu holatdan keyin biz qidiruv harakatlarini to'xtatib, hukumat qo'llovchi organlarni chaqirishga majbur bo'ldik. Ilgariroq yana bir holatda fuqarolik ishlari bo'yicha Buxoro tumanlararo sudining ijro hujjatiga asosan qarzdordan undiruvchi foydasiga 2 nafar voyaga yetmagan farzandlari moddiy ta'minoti uchun aliment undirish belgilangan bo'lsa-da qarzdor ota aliment to'lovlarini to'lamasdan kelgan. Mazkur ijro hujjati ijrosini ta'minlash maqsadida qarzdorning yashash manziliga borgan davlat ijrochisiga qarzdorning ukasi to'satdan tashlanib, bosh qismiga qo'li bilan urib tan jarohati yetkazgan. Sudni qarorini ijrosi ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar jarayonida ayrim fuqarolarimiz tomonidan qonunni bilmaslik yoki qonunni atayin buzish, qonunga itoatkorlik qilmaslik oqibatida byuro xodimlariga nisbatan ularning ijro faoliyatiga noqonuniy aralashish yoki to'sqinlik qilish yoki faoliyatga qarshilik ko'rsatish holatlari kuzatilyapti. Aynan 2022-yilning o'tgan davr mobaynida buyruq xodimlariga nisbatan 5 marotaba mana shunday noxush holatlar sodir etganligi achinarli holdir. Shu o'rinda fuqarolarga hech qanday qarshilik yoki tajovuz qonuniy talab bajarilishiga to'sqinlik qila olmasligini, bu bilan vaziyat faqatgina murakkablashishi mumkinligini eslatib o'tmoqchimiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.